O'zbek o'g'loni Moskvada, Krasnodarda, Bruklinda, Chicagoda, Oklahomada, dunyoni lol qoldirayotgan Shohjahon Ergashev va nihoyat o'z yurtida, o'z uyida, o'zining ashaddiy muxlislari ko'z o'ngida ringga chiqadi. Chiqqanda ham APB chempionlik kamari uchun jang olib boradi. Raqib 16-ta g'alabasidan 10-tasida muddatdan oldin raqiblarini nokautga uchratgan tanzaniyalik Selimo Django. Tashkilotchi, promotor va kechaning asosiy jangchisi Shohjahon Ergashev boks ishqibozlariga Toshkentda Yunusobod sport majmuasida ajoyib janglarni tayyorlab qo'ygan. Demak, 11-iyun Sport telekanalida jonli efirda o'tkazib yubormang.